Ekanu. Bitta turibdi. Ikkita. Ikkitami? Beshta dedi. Bilaga obunachilarga gapirib qo'ying. Layk bossin. Yangi partiyalar keldi. В общем, yangi yilga yangi shokoladidan bor. Originali. Layk bossin emasda. Laykni banglatinglar. Tirs tirs deyman. Ovozdan ham bir chiqarib qo'yman. Yaqinroq kelish kerak. Assalomu alaykum chorvachilik tinashati obunachilari. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Uchko'pir tuman Pichoq qishlog'ida shu 30-ozonchi Muhammadjon aka firmasiga yangi partiyalar, yangi yilga yangi sovg'alari bilan buqalarimizni zo'rlari keldi, hurmatli obunachilarimiz. Xudo xohlasa 300 bosh buqamiz kelyapti. Bir qator tushishlarni, videolarni ko'rsataman, hurmatli obunachilarimiz. Laykni ayamasdan bosib, yangi kelgan mehmonlar obuna tugmasini bosib qo'yasizlar. Ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqib, shoshilib olib qo'yaman. Mana, hurmatli obunachilarimiz, yangi partiya kelishiga Xudo xohlasa taglariga aplikalar solib, o'g'irlagan somonlar solib, tayyor qilib qo'ydik. Xudo xohlasa hammaga 2026-yil shunaqa og'illar, yangi buqalar nasib etsin, hurmatli obunachilarimiz. Xudo xohlasa yangi partiyani tushib turganni bir qator videosini ko'rsataman, hurmatli obunachilar. Mana tayyorgarlik ketyapti. Mana tashqari hamma tayyorgarlik. Soat 1 bo'lyapti, hurmatli obunachilar. Mana yangi arzonchimiz ketyapti. Mana, hurmatli obunachilarimiz, bu yog'im tayyor. Ichkarida mollarimiz bor. Mana ichkari og'il. Mana kipaklar sop, suluslar sop tayyor qilib qo'yganmiz. Xudo xohlasa buqalarimizni hozir sizlarga bir qator ko'rsataman. Yangi og'ilda 500 bosh buqamizdan 200 tasi kelgan, hurmatli obunachilar. Mana, hurmatli obunachilarimiz, Xudo xohlasa yangi partiyalarimiz tushiryapmiz. 2025-yil 31-dekabr, Xudo xohlasa hammaning yangi yili bilan bugun Xudo xohlasa mollarimiz o'zlaring ko'rib turibdi, baho beraverasizlar. Loksa like bosib, kommentariyani yozib, yangi kelgan mehmonlar obuna tugmasini bosib qo'ya olasizlar, hurmatli obunachilarimiz. Mana Xudo xohlasa 300 bosh buqamiz tushadi. Avlikov, Greenfoot, Mickey Mouse hammasi bor, hurmatli obunachilarimiz. Mana kelishini o'zlaring ko'ryapsizlar. Like ayamasa bosaverasizlar, chorvador akalarimizga videoni yuborib qo'yasizlar. Xudo xohlasa yangi yilga yangi bonuslar chiqarib beramiz, hurmatli obunachilar. Pullar o'ta yengil. Xudo xohlasa hammasini tushirib olgandan keyin pullarni bir qator qo'yamiz, hurmatli obunachilar. Ekrandagi nomerlarga bemalol aloqa chiqarasizlar, hurmatli obunachilarimiz. Mana turishini ko'ringlar. Haqiqiy rossiyskiy buqalarimiz. Kelishini ko'ringlar. Kevasini, kevasin. Mana, hurmatli obunachilar. Kirib baho beraverasizlar o'zlar. Joningdan turishini ko'ringlar bularni. Haqiqiy turna bo'ladigan buqalar, hurmatli obunachilarimiz. Mana. Yerga yaqin oyoqlar, butun istagan tuyoq, haqiqiy paltarashga buqalarimiz mana. Turishini ko'ringlar. Haqiqiy turna bo'ladigan buqalarimiz, hurmatli obunachilarimiz. Mana turishini ko'ringlar, avlugullarni tozalari, haqiqiy g'urrobosh deganlarda. Xudo xohlasa kelaverasizlar, mana mollarimiz to'la. Xudo xohlasa yangi yilga yangi bonuslar chiqaramiz, hurmatli obunachilar. Да. Boya. Да. Non choy ichib qolibdilar, ha? Hashim olib yoqib qoldi. Hashim olib. Non bor. Yana hurmatli obunachilarimiz, mollar chiroq somon yeyishini ko'ryapsizlar. Mana Turibdi-ku. Bitta turibdi. Ikkita, Ikkita. beshta dedi. Abdulla obunachilarga gapirib qo'ying. Like bossin. Yangi partiyalar keldi. В общем, yangi yilga yangi shokoladidan bor. Originali. Like bossin emasda. Laykni banglatinglar. Tirs tirs demadi. Ovozdan ham bir chiqarib qo'yman. Yaqinroq kelish kerak-da. Ikkinchi yil. O'tir. Yangi mehmon keldi. Mana ikkinchi etajdan tushiriladi hurmatli obunachilar, o'ta qiyin bo'ladi. Yangi yilga yangi mehmon. Qishloqqa metro, qishloqqa. Mana hurmatli obunachilar. Oti nima edi? Ahmad Xo'ja. Ha? Ahmad Xo'ja. Ahmad Xo'ja em ko'ruvchi suti bormi? Bitta ovozdan ham chiqarib qo'ying. Serkaymanmi yo'q bilaman. Ha, so'ramchi yana. Chatimga tegmas o'ting. Mana hurmatli obunachilar, Yo'q, uni buncha. kelishini ko'ringlar. Hammasi alkogol, sharalar. Bu abi 100 Maqsad hurmatli obunachilar, mana turishini ko'ringlar. O'ting, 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 o'ting. Ovoz so'zlar ekan aka. U ana ilyapti. Ahmad Xo'ja to'sin, to'sin Ahmad Xo'ja. Bundan beri nima ekan, ha? Ablikol. Ablikol. Illashmayapti. Beshta keldi. Nechta? Oltita. Hurmatli obunachilar, qonni toza ablikollarimiz. Pullar o'ta yengil chiqaveramiz, xudo xohlasa. Osh. Shoshilib olinglar. Bu nechinchi yil aka, aka? Shular yetmadi-yu bu. Ahmad aka. Evet, shuni ko'raman. Bilgan sotadi. Вася! Быстро домой! Nafasim ololmay qo'yaman. Mana hurmatli obunachilarimiz, gigantlarni giganti tushyapti. U ichkarida ichida bitta gigant bor ekan, turishini ko'ringlar. Haqiqiy Ablikol toza varianti. Mol arzisa like bosib qo'yaverasizlar hurmatli obunachilarimiz. Kelaverasizlar, xudo xohlasa jonli efir qilib ko'rsatamiz hurmatli obunachilar. Mollar o'zlari ko'rib baho beraverasizlar. Mana. Gigant qaranglar turishini. Ha, hurmatli obunachilar, mollar chiroq somon yeyishni ko'ryapsizlar. Mollar o'ta sog'lom kelaverasizlar.